Hurmatli obunachilarimiz, e'tibor beringlar, 4000 kilometr yurgan, 2024 yilda ishlab chiqarilgan, 4 paket yumshoq balon qo'yilgan mashinamizni sizlarga 127 million so'mga qo'yib beramiz. Краска si bormi deb so'raganlar uchun ishon taraf krelında bor и aryan taraf krelında bor. Ikki krelında краска si bor. Qolgan yerlari 100% родной. O'zlaringiz uchun bemalol tekshirtirib olsangizlar bo'ladi. Yurgan kilometrlari 4000 kilometr yurgan. Ichlarini qimmat чехол lar qo'yilgan, bellari, обшивка lari zutilgan, eshiklari аккуратный holatda. 2024 yil, 4000 kilometr yurgan Cobalt narxini 127 million so'mga qo'yib beraman. Avtokredit qilaman desangizlar, 1 so'm, yarim so'm qo'shiladi. Oylik to'lovlari taxminan 4,5 million so'mdan chiqishi mumkin. Uni bank bilan gaplashasizlar. Lekin naxa bo'ladigan bo'lsa, yana 127 million so'mga sizlarga 2024 yil Cobalt qo'yib beramiz. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Kanalimizni yo'qotmaslik uchun подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Hammalaringizni Qo'shko'pir avtomobilda kutib qolamiz. Mashina прямой egadan, savdoni egasi bilan qilasizlar, balki 127 million so'mdan kelishi ham mumkin. Kelsangizlar, nomerini beramiz, bemalol gaplashib, savdolashib olishlaringiz mumkin. Esa yetti sizlarga 24 yil, toza 4000 yurgan mashinani 127 million so'mga yana qo'yib berdik.